Akalar, mana bu joyi eslayapsizlarmi? 19,5 ming dollarga mana shu yerda savdo bo'luvdi. Yarim qo'lga shunaqa bo'lyapti. 19,5 ming dollarga shu yerda savdo bo'lgan. Unga ham 2 oy bo'lib qoldi shekilli. To'rttasi. Ya, unaqa yolg'on narsa, anaqa bo'lib qoldi. Hazillashyapman, aka. U to'rttalasini bermasalar ham kerak, 20 mingga bermaysiz-ku, to'g'rimi? To'rttalasini. 35 ming dollarga sotilmayotgan ro'yan bor, чубатый, Bahrom akamniki, o'shani mana shu otasi bo'ladi, mana shu. Legendani otasi. Legenda чубатый ni otasi. Bu necha yil bo'ldi bunga? Qo'lingizda bor, bechog'och kaptar bo'lib qoldi. Endi buni narxini bilmaymiz, endi buni necha pulligini endi. Buni o'zi xonaga Ko'zlarini qarang, ko'zlarini. Mana Toshkentdan kelgan o'zimizning yaqinlar. Mana. Брат. Charchamanglar mana. Hammani ko'ringlar.